Zebur 72. Munajjat. Ey Xudo, padişahqa ata qilg'in adolatingni, bergin shohning o'g'liga haqqoniyatingni. U xalqing ustidan hukmlarni adil chiqarg'ay, ojiz, yo'qsul bandilarga haqqoni bo'lg'ay. Tağla ilib kelgay, xalqlarga ma'murchilik, adolatdan edirlamu bergay bayashatliq. Oqlig'uchi bo'lib padişah, ezilgan mo'minlarga qutuldurg'ay namratlarning ballarini ham bichit qilg'ay zolimlarni. Ey Xudo, bandilaring avloddan avlodgacha ixlos qilg'ay sana, toki kun ve ay parlap turg'icha osmonda. Yağmur kabi padişahning hukmroni yaşartqay yengidin o'rilgan o'tloqlarni. Yig'in bo'lib sug'arg'ay yer ziminni. Ro'naq tapqay, haqqoniylar uning zamonida tinchlik bo'lg'ay zeminda, toki ay nur berishtin to'xtig'icha osmonga. U hukmronlik qilg'ay dengizdan okeang'icha, Firat daryosidan zeminning chetigicha. Çöl bayavanda yaşavatqanlar tüz pikar ununga, raqiblari mag'lub bo'lar milinib to'pchanga. Ununga baj topshirar Tarshish ve Arallarning podshohlari sovg'i taqdim qilishar Shiba ve Sibaning shohlari. Barliq podsholar ununga bosh egar, xizmatida bo'lar barcha xalqlar. U qutqizar noli qilganlarni, bosh panosiz ajizlarni, madadkori yo'q yo'qsullarni. İç ağrıtar u ojiz yo'qsullarga, panoh bo'lar u g'erib panohsizlarga. U xalos qilar zulm ve zo'ravonlikdan ularni, uning nazarida qimmatdir ularning jeni. Yaşsun padişah, uningga Shibaning oltinlari sovg'i bo'lg'ay. Doim duolar qilinib, kun bo'yi baxt tilangay. Etizlarda ziroatlar mo'l bo'lg'ay, edirlarda hatta başak o'xshig'ay. Osullar Livan tağlardaki ormanlardaki ziyade bo'lg'ay, shahar aholilari yaylaqdaki cho'pdak ro'naq tapqay. Nomi uning mangu o'chmigay, her çağ quyosh kabi parlig'ay. Baxt tapqay, barliq qavmlar uningdan, hamma xalqlar uni baxtlik deb atig'ay. Ta'riflangay, Isroillarni tanlagan Parvardigor. Barcha mo'jiza ve karomatlar egisi faqat udur. Manguga ta'riflangay, uning nom sharifi butkul yer yuzini qoplag'ay shon sharifi. Amin. Amin.